Assalomu alaykum Ramazon kanalining obunachilari. Assalomu alaykum Toshkent shahar, Toshkent viloyatidan xonadon qidirib yurgan hurmatli obunachilar. Hammalarga assalomu alaykum. Bugungi videorolikimiz Toshkent shahar Qo'yliq bozoridan 19 km masofa, Toshkent shahar Food City yangi qurilayotgan Food City bozoridan 14-15 km masofada sotiladigan 202 sotikli xonadonga kelganmiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar, xudo xolasa. Zo'r joy, lokatsiya chempionlardan biri hisoblanadi. Menimcha yo'l bo'yi shaharga yaqin, hamma qulayliklar zo'r. Hozir video davomida hammasini tushuntirib berib o'taman. O'zim mahallamdamiz, hurmatli obunachilar. O'zim mana shu mahallada turadigan bo'lsam, o'sha yo'l narivetidan mahalladan sotiladigan bu kirganinglardagi birinchi ko'cha bo'lsa, ikkinchi ko'chada ekan. Ikkinchi va uchinchi ko'chadan sotiladigan xonadon. Hurmatli obunachilar, atrofdagi manzaraga alohida bahoni berib qo'yasizlar. Yangi hudud, yangi nomi Nurafshon, eski nom To'ytepadamiz. Toshkent viloyati, yangi nomi Nurafshondamiz. Hurmatli obunachilar, ko'rishingiz mumkin. Zamonaviy yo'l, qarmashka, atrofdagi lokatsiyalarni tushuntirib berib o'taman. Hurmatli obunachilar, sport shkola, yangi, ya'ni o'sha sport maktabi, kattagina stadionimiz bor yonimizda. Bundan tashqari yonginalarda mana shu qizil tomdan iborat bo'lgan shu Nurafshonimizni kasalxonasi hisoblanadi. Banditsasi ham shundagina yoningizda bo'ladi. Maktabimiz, hurmatli obunachilar, ushbu ko'chadan chiqqaningizda, peshovoddan o'tganingizdan keyin 300 metr tepada yangi zamonaviy maktabimiz ham mavjud. Va bizni yashab turgan hududning oldidan mana shunaqa kattagina kanal o'tgan. Hozir yosh bolalarning cho'milishini ham ko'rasiz mana. Qara. Ko'rasizlarmi? Mana. Yozitmada soz degani mana shu bo'lsa kerak. Ko'ringlar, xudo xolasa video davomida xonadonimizni ko'rsatib o'taman. Hurmatli obunachilar, o'zimga tanishim xonadoni bu o'zlari uchun yashash uchun qurilgan, juda ham sifatli materiallardan foydalangan. Xohlagan ustalar bilan kelib turib tekshirib ko'rishingiz mumkin. Xonadonni hattoki podushkalarigacha ham ketkizilgan taxta yog'ochlari ham juda ham sifatlilari tanlangan. Bu ham yonizdagi kiraverish yangi inson ijtimoiy xizmatlar markazi ham qurilgan ekan. Mana ko'rishingiz mumkin. Ko'chalarga mana shu yerdan yonga mana shu ko'chadan kiriladi. Bekat, shundoqqina chiqasiz mana. Ko'chamizda yangi zamonaviy avtobuslar ham qatnaydi. Xullas, hurmatli obunachilar, zo'r lokatsiya, kelajak uchun, yosh farzandlilar uchun ham mana 2-3 kilometr narida prezident maktablarigacha ham hammasi mujassam. Xullas, videoni like bosib ko'ringlar. Hammalardan iltimos qilgan bo'lardik va videoni sarlavhasiga e'tibor berib qo'yasizlar. Sotilib ketsa baraka bo'lib yozib qo'yaman. Ungacha telefonga bog'lanib ko'rishingiz mumkin. Imенно mana shu ko'cha 3-chi ko'cha hisoblanadi. Ko'rishingiz mumkin. Charchamanglar, likelarni bosib o'tishni unutmanglar. Hududimizda bu o'zim mahallam desam ham bo'ladi. Mana shu yo'l bo'yidagi domlar bo'lsa, ko'rib turganinglardek, mana. Shu yo'l bo'yidagi domlar bo'lsa, o'sha domning orqasidagi mahallada o'zim yashayman. O'zi mahallamiz nomi bitta. Qumariq mahallasi, Sada ko'chasi ham deyiladi. Xo'p, ko'chalarimiz yangi asfalt, gaz, svet, suv, ichimlik suvi, umuman hech narsadan muammo yo'q. Hattoki kanalizatsiyalargacha o'tgan ko'cha hisoblanadi. Mana shu yangi uchastkalardan biri. Mana shundan taxminan 1,5-2 sotikli xonadon sotiladi. Bu yerda qaranglar, ko'cha alohida qilingan. Mana shu birinchi uyga, ikkinchi uyga va hozirgi ko'rsatib bormoqchi bo'lgan uyimizdan keyin yana ikkita uy bor. Mana shu 3 ta xonadonga alohida ko'cha ham qilingan. Mana bu yoqlarni ham ko'rishingiz mumkin. Tupik ko'cha, uje yog'iga yo'l yo'q. Bu mashinaning serqatnov bo'lishini oldini oladi. Hurmatli obunachilar, narx-navosiga kelganda, xudo xolasa, egalari tomonidan 70 ming AQSh dollari so'ralyapti. Yana ustida kelib savdosi bor. Xo'p, o'zlariga alohida ko'cha qilingan. Bu ko'chani razmeri ham aka 4,5 metr deyishyapti. Ikkita mashinaga bemalol yo'l bor. Misol uchun, xonadoningiz oldida bitta mashina qo'yib qo'ysangiz, ikkinchi mashinaga ham alohida yo'l bemalol sig'adi. Va hovlisiga ham juda katta mashina sig'masa ham, lehkoy mashinalardan o'sha Cobalt, Spark, Matizlar bemalol sig'ib ketadi. Mana yonida bitta xonadon, bu ham alohida xonadon. Mana shu xonadon sotuvga qo'yiladi. Fasad qismi akalar, bu xonadonga akalar
o'tgan mana shu joylarni yonidagi joylarni reklama qilishga kelganda bu yerda hammasi quruq yer edi. 1 yil deyarli bo'lmagan hali buni bitganiga. Agar o'tgan yil qurilish boshlangan bo'lsa, o'zim ham hayron qoldim. O'tgan yil kelganda o'tlarda faqat quruq yer turadi, betonlari turadi, lekin betonlari 2-3 yil atrofida turgan. Joy asatga berib, xullas hammasi joylashib olgan. Xonadonning fasadi juda ham chiroyli, yangi darvozalar qo'yilgan. Hovlisi ham juda ham kengina. Aytib o'tganimizdek, mana darvozadan kirib, bemalol bitta mashinani joylashtirsanglar ham bo'ladi. O'zining yashil zonasi bor, kichkinagina joy tashab ketilgan, eshik romlar 100% yangi avtoyo'llar qo'yilgan va mana bunaqa navesini ham tunika fon deyiladimi? Mana shunaqa bilan juda ham chiroyli qilib qo'yishdi. Xo'p, gaz o'sha ekonomishni kotellardan qo'ydirganman deyapti. Uni ham alohida bahom berib qo'yasizlar va xonadonga bismillah deb kirishni boshladik. Hurmatli obunachilar, ko'rishingiz mumkin. Yangi o'sha aytib o'tganingizdek, bu yerda hali hech kim yashamagan, deyarli ozginagina bitta ishi ham qolgan ekan hali. Uni video davomida ko'rsatib o'taman. Umumiy xonalari 1, 2, 3, 4 ta xonadan iborat va umumiy общий koridor. Undan tashqari sanuzel ham alohida kengina ishlangan ekan. Va undan tashqari oxirida ko'rib turgan eshiklarning orqasida taxminan 1,5-2 metr yana joy tashlangan ekan. Uni o'zingizlarga qarab, yana bu narsa qilib bo'ladi. Xo'p, o'ng tomonimizdagi xonadan boshlaymiz. Bu oshxona qilingan ekan, ko'rishingiz mumkin. Mana. Oshxonalar ham keng, ana domlaga o'xshab kichkina qilinmagan, ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ham ovqat tayyor qilib, undan tashqari televizor qo'yib, alohida bir o'tiradigan xona ham ko'rsanglar bo'ladi. Mebel, endi bilasizlar, o'zingizlar vkusingizga qarab yasatib olasizlar. Bu yerga kelib turib, qolgan joylarni hammasini tayyor qilib qo'yishgan. Isitish tizimi paravoy qilingan, polda laminat qilingan, ko'ryapsizlarmi? Приятный qilingan ekan, hech bir anaqa rangli bir bezaklardan foydalanmagan, oq urug'i berilgan. Har bitta xonada televizorga, Wi-Fi'ga hammasi tochkalari qilingan. Chap qo'limizdagi xona bu menimcha zal bo'lsa kerak, ko'ryapsizlarmi? Mana, alohida bahom berib qo'yasizlar. Bu ham nafis dizayn tanlangan. Bu ham lyustra. Bu mana televizorga joylar qilingan. Va keyin xonamizga o'tamiz. Bu yerda bitta yotoqxona qilib qo'ysanglar bo'ladi. So'nggi xonamiz. Bu ham ikkinchi menimcha yotoqxona. Bittasini detskiy, bittasini взрослый qilib qo'ysanglar, ya'ni kattalar uchun. Remonti, sifati yaxshi. Devorlari qalinligini ko'ryapsizmi? Pishgan xomga saralash qurilgan, pishlaka blok yoki pena blok ishlatilmagan. Va bitta sanuzel xonasi. Xohlasanglar, mana shu summaning ichida o'tib beriladi. Xohlasanglar, mana shu summaning ichida kelishasizlar. Buni ham bitirib berishadi. Bitta mana shu xonasi qolgan. Dushovoy hammasi qo'yilgan. Suv hammasi podключение bo'lgan. Mana orqada yana 1 metr joylari bor. 1,5 metr. Bu yerda tashqi hojatxonaga joy qilingan ekan. Mana bu yoqda ham joylarni ko'rishingiz mumkin. Hurmatli obunachilar, kimgadir qimmat tuyulishi mumkin, lekin narx-navo juda ham chiroyli qo'yilgan. Ushbu ishda yurganim uchun sizlar uchun aytayapman. Bektemirlarda mana shunaqa uylarni ko'rganman o'zim. 1,5-2 sotikka qurilgan, so'ralish narxi bilasizlar 150 ming, 200 ming bo'lyapti. Xonadonga 70 ming so'ralyapti. Kelishadigan joyi bor. Eslatib o'taman, xonadonni egalari nomeri ekranda turadi. Videoni sarlavhasiga e'tibor berib qo'yasizlar. Sotilib ketsa baraka bo'ldi, yozib qo'yaman. Sotiga ham 2 sotik ekan. 2 sotik to'liq, ya'ni 20 kvadratcha joyi bor deyiladi, shunaqa. Charchamanglar, o'zingizlar ehtiyot qilinglar, Ramazov kanalida yorolashmang, lekin uy zo'r ekan.